Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda O'zbekiston bozorlaridagi har kunlik valyuta kurslarini kuzatib borishingiz mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Moskva shahri va Moskva oblastidagi vatandoshlarimiz diqqatiga, sizlarga eng ishonchli 7 yillik ish stajiga ega dokument xizmatini taklif etamiz. Registratsiya va uni продления si, трудовой договор уведомления si bilan eng arzon narxda, 1 yil garantiyasi bilan va Amina приложения sini ochmaganlar uchun ham hostelga registratsiya qilib berish, INN, SNILS va проверка запрет, reyestrga tushganlarga ham yordam beriladi va barcha shunga o'xshash 20 dan ortiq xizmatlarni ishonchli va sinovdan o'tgan eng arzon narxlarda xizmat ko'rsatiladi. Ekrandagi raqamlarga WhatsAppdan yozing yoki to'g'ridan-to'g'ri mana shu telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Bugun 2025-yil 23-dekabr sanasi O'zbekiston bozorlarida dollar, yevro va rubl kurslarini olinishi va sotilishi bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 million 208 ming so'm, sotsangiz 1 million 203 ming so'mni tashkil etmoqda. Eski namunadagi 100 dollar kursi esa sotsangiz 1 million 200 ming so'mni tashkil etmoqda. 100 yevro kursi esa olsangiz 116 dollar, sotsangiz 113 dollarni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 153 ming so'm, sotsangiz 148 ming so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyatlardagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.